Assalomu alaykum qadrli muxlis. Saudiya Arabistoni Qatar yashil maydonlarida o'tayotgan jahon chempionatida g'alaba qozongan birinchi Osiyo jamoasi bo'ldi. Mezbon Qatar va Eron mag'lubiyatga uchragach, bu gal saudiyaliklar sensatsion va tarixiy g'alabaga erishdi. Birinchi bo'limning 10-chi daqiqasida Messi penaltini golga aylantirdi. Terma jamoadagi gollarni 92-ga yetkazdi. Saudiyaliklar esa suniy ofsayd yaratish bo'yicha master-klass o'tkazib berishdi. Argentinaliklar birinchi bo'limda jami 7 marotaba ofsaydga tushdi. Hisobga olinmagan 3 gol ham urishdi. Ikkinchi bo'limda saudiyaliklar boshqacha kayfiyatda maydonga qaytishdi. 48-chi daqiqada Solih Ash-Shehri muvozanatni tikladi. 53-chi daqiqada esa hali o'ziga kela olmagan Argentina darvozasi yana ishg'ol etildi. Aldavsari 3 himoyachini dog'da qoldirib g'alaba golini urdi. Shu tariqa argentinaliklarning 36 seriyali mag'lubiyatsiz seriyasi yakuniga yetdi. Buni ko'pchilik kutmagan saudiyaliklar uddalashdi. O'yindan so'ng saudiyaliklar ustozi Evri Renal mazkur natija jahon chempionatlari va Saudiya Arabistoni tarixida abadiy qolishini aytib o'tdi. Futbolda shunday narsalar borki, ularni tushuntirib bo'lmaydi. Chunki Argentina bizda ancha yaxshi, ammo bugun futbolchilar o'z mamlakatlari uchun tarix yaratishdi. Argentinaliklar sardori Lionel Messi ham o'yindan so'ng raqib jamoaga tan berdi. Hech qanday bahona yo'q dedi u. Biz har doimgidan ahil bo'lishimiz kerak. Osiyoliklar kuchli jamoa va ular buni isbotlashdi. Guruhdagi Polsha va Meksika durangga imzochi ishchash saudiyaliklar yakka peshkadan bo'lib turishdi. Qizig'i shundaki, saudiyalik futbolchilarning umumiy transfer summasi 25 million 400 ming yevroga baholanmoqda. Messining transfer summasi esa 50 million yevro. Argentina terma jamoasi esa saudiyaliklardan 25 barobar qimmat.